Demak, boshladik. Kalimano qo'l ustubiga yetib orqala teng. Bo'y uning ham past emas, 1.95 m. Tajriba bor, Bahodir Chapaqay buni yaxshi bilamiz. Kalimano so'ng o'ng qo'lda asosiy zarbasini yo'llaydi. Masofani qisqartirishga harakat qilib ko'rdi Kalimano yana bir bor. Chap qo'l to'g'ridan yo'llangan birinchi zarba. Hisob ochilyapti do'stlar. Birinchi zarbada. Vajay yakuniga yetmoqda. Bitta zarba do'stlar. Birgina zarba va nokaut. Va nokaut tamom. Tugatdi Bahodir ushbu jangni. Boyladi, kutdi, yo'lladi va g'alaba. Albatta. Raqibni hurmat qiladi. Og'ir vazn toifasi. Bir zarba katta ahamiyatga ega. Chap qo'l to'g'ridan yo'llangan zarba. Kutdi, ko'ring va zavqlang do'stlar. Qarang. Bo'ldi. Bo'ldi yetadi. Chap qo'l jag'iga yo'lladi. Aniq zarba mo'ljalga bordi. Va Kalimano turmadi. O'g'ir zarba. Bahodirning qo'li juda qattiq zarbasi, og'ir. Qolaversa bu professional boks, havaskor boksdan farq